derdi. Turp da odama şu sütlengen, ikitası sütlengen, ikitası ayol sütlengen savası kılıp çıkkanıge. Bunlar da şunçalık taziye, mağut taziyanıge, nima hakkı borgi. Bunlar da şunçalık... Gidip de, çatıp gidip ben, hayatta. Men şuna kılıversen, ay özümge şuna kat yazsam, ben derdim. Özüm yoku verime, özüm öldürüme, men çarçalım, hayatta. Bizler şunçalık ayı dört kılıp üstünden kılıp nima kılıklamızsa, nima dedi? Prokuror, şu nima fokum bulamız, kayırlı kayırlı. Özge bölgen ham tavuklarını çakırdı. Dilorom Pahayeti ve Şergen gururumda, nasyonatımda tigeyen zatlarda gapırdı. Aleyküm, kurmatlı prezidentim. Bizler 24 April günü Saitovat'ta bol etken masmasalar doğrusu YouTube'a çıkan edip. Bu senden beri bizlerge bizde bol etken vakiyalarda keng olmaga yortmakçı bogan edip. Odamlarga korxona tashkilotlar ochib berib, el xalqni ishga jalb qilmoqchi edik, lekin bizda hozirgi kunda 27 apreldan beri sizlarga mahalladagilar vaqti kun bermayapti-da, bosim o'tkazishyapti. Sektorga borgandik, xayrli rahbarimiz chaqirtirdi, bizda hokim kelgan dedi. Bordik, borgan edik, hokim yo'q ekan. Bir videochi bola bilan o'tirgan ekan. Xayrli sektor rahbarimiz keyin bizni hokim yo'q, ketdi, kelgan edi, ketdi. Mahallaga boramiz dedi. Mahallaga keldik keyin. Mahallaga kelgandik. Dilorom opa raisimiz o'ziga bo'lgan ham tavoqlarni chaqirtirdi. Sherga o'tirgandik. Ham tavoqlarni chaqirtirgandan keyin nimaga YouTube'ga chiqdilaring sizlar? Nima qilardilaring chiqib? Chiqqan bilan befoyda. Hamma baribir ham ustilaringdan kuladi. Dilorom Pahayeti va Sherga ham g'ururimga, nasoniyatimga tegadigan gaplarni gapirdi. Sen fohshasan. Sen endi el bilmasa endi bildiraman seni elga deb aytdi menga. Yana bo'lsam qizi ham menga yaqqangni hidlab gapir. Holiki men onasini uni gapirgan bo'lsam muomlasini gapirdim. Muomlasini gapirgan edim-ku o'tgan safar. Lekin menga shunchalik zug'um o'tkazdi qizi bilan onasi ham o'sha kuni 27 aprel kuni meni jonimgacha to'yib ketyapman. Men yo'q narsani men shu bolangni yetimxonaga ber. Chet ellarga ishlagani bor. Uy joy so'rasam, uy bormi senga? Ish so'rasam, ish bormi? Portalga chiqib biror nima so'rasam, sen nimaga portalga chiqding? Chiqasan ham, chiqishga haqqing yo'q. Ket berlardan bor. Bolang yetim xonaga topshirdagin ket berdan. Hamma chetga ishlab yuribdi-ku degan gaplarni gapiradi. Men og'am bo'lsam, narsa qirlarda produkt xalqqa ajratilgan prezident bobomdan xalqqa ajratilgan pulni Dilorom opa kissasidan bergandan gapiryapti menga. Menga oyligimdan berdim deb manaqa chiqib qancha xo'rliklarni qilgancha ko'chaga chiqib mana bu e'tiborni berib ishlasa, muomalani yaxshi qilib ishlasa, shu xotinga hech kim gapirmaydi. Mana shu hamma xalq bularni ishlashidan norozi. Ishlagandan ishlamagani yaxshi bularni bunday qilib. Meni mana kamerachi olib kelib, men nafsoniyatimga tegay degan gaplarni aytyapti. Sen fohshasan, mana key seni chiqarib yoraman. Mana seni ham YouTube'ga chiqaraman, fohshaligingni chiqaraman. Endi bilmagan bo'lsa, el seni el bilsin. Mana shunday qilaman sen deb meni qo'rqitdi. Men qo'rquv ustida stress holatida yashayapman o'sha uyda. Men uje anavi nima o'zimni o'ldirishgacha boryapman-da, shu darajada bo'lib qoldim men. Men nima deyishdim bilmayapman. Bittalar opa meni shu holatga tayinlayapti ustimdan meni. Mazg'al ag'darishdi bas qilsin. Umma yashatgani qo'ymayapti, ko'chada ham yurdirmaydi. Xo'p, bizlar nima aytganimizda ko'zimiz ko'rgan, quloqimiz eshitgan o'sha narsani men yortib chiqqanman. Men o'z xohishim bilan izlab borib o'sha rayonda mana shu blogerlarda o'zimni oyog'im o'zimda nimam bilan borib topganman. Xo'p,
bunu şunchalik xohisha debdi, xohisha debdi. Yaxshi ishlaganda, agar e'tibor berganda bu darajada chiqib ketmas edi. Agar shular halol ishlab, agar mana shu prezident tarafdan oylik olayotgan bo'lsa, men ham mana shu turmush sharoitimni yaxshi bilib o'tadi ular. Hammasi biladi, lekin biror marta eshigim taqillatib bormagan, bora olmasa ham kerak, u oyog'i yetmasa ham kerak meni uyimga. Xo'p, buni fohisha debdi, nima haqqi bor? Biz uchun bu farishta. O'zi oppoqmi uni? Uni nima haqqi bor birovni g'ururiga, birovni nafsoniyatiga tegishga? Xo'p, men alkash deb aytgan ekanman, rost aytganman. Mana shu qiz bilan o'zim necha bora barlarga, keyin bo'lamiz spravkasi deb aytganman. Borib ishim tushib borganda, sasib turib, aroqdiqni sasib turganini o'zim ko'rganman. O'zim ko'rib turib o'sha narsani yordib berganman. Xo'p, mana shunaqa qilib shu o'zi shu narsaga e'tiborli bermayapti. Ha, o'zi shu narsaga tarbiyasi yo nimasi yetib bormayapti ichkilikka. Buni o'zi majbur qilib sudrab ichib, buni puliga Fotima mama shuni shu nimaga qolgan ekan, kunishimga qolgan ekan. Aytayapti, 2 yil oldingi gap bu. Dilorompa Fotima opa keladi deb telefon qilib chaqirdi, uyda o'tirgandim. Telefon qilib chaqirdi, 2 yil oldingi voqea 2019. Ke, Fotima opa keladi, 1 kilo go'sht olib ber, Dilnoz mana bu yerdan dedi. Bordim, go'shtxonaga bordim. Qayerdan olaman? Moddiy yordam olmasam, bolalar puli olmasam, qayerdan oladi bu qiz deyishdi. O'rniga menga go'sht olib ber. Fotima mama kelyapti, qavurib yeymiz dedi. Borib olib berdim mana shu go'shtni. Qarzining bichisini yozdirib qo'ydim, aka beraman dedim. Lekin bizni qaytarish o'rniga bu qiz qayerdan pul oladi? Moddiy yordam bermasam, bolalar puli bermasam, bu qiz qanday yashaydi deyish o'rniga mana shu anovlarni qilyapti. Hech bu qizlarga eri, nima uchun eri yo'q? Nima uchun ersiz tug'adi qizlar? Be'tibor. Sovet obodga Navruz mag'allasiga be'tibor. O'zining alkashligi uchun ana shuning uchun qizlar fohisha yo'liga kiradi. Ana shuning uchun tug'ayapti. Qancha qizlar tarbiya yetib qolgan qizlar bor. Qancha qizlar o'ksiz yutdi, o'zini osdi. Ana shunday qizlar ham bor. Men fohisha bo'lsam, nima uchun bularga chora ko'rilmaydi? Nima uchun Hayit va Dilorom opa, Fotima opalar nima uchun bularga chora ko'rmaydi? Bularga ham chora ko'rilishi kerak. Ichki ishlar nimasi? Keyin prokurorlarimiz mana shuni ko'rib, kuzatib o'tirayotgan bo'lsa, biz havas qilib, orzu qilib bu narsaga o'ynab, yo xola-xola o'ynab, bizlar hech qachon bunaqa darajada bo'lib ketishimizni hech men o'zim xohlamaganman. Masalan, o'zimdek men chunki suyagimga o'tkazib borgandan keyin men shu narsani yoritdim. Xo'p, ishlashni ham qo'yilatib ishlasin. Oylikda olyaptimi? Ishlasin. Biz rost o'zimizdan qo'shayotganimiz yo'q. Birovni nafsoniyatiga, birovni g'ururiga tegadigan ishni qilmasin. Mana shuna Fotima mama o'lib qoptiki, mana shunga nimasi puliga yo go'shtiga nima go'sht olib kelib yig'izdirishga yetibdimiki, bu bundan battar ular. Bundan battar. O'zi bir tuzukmi bularni? O'zi tuzukmi? O'zi tozami bularni? Tagini kavlashtirsang, qanchadan qancha qilgan ishlari, firibgar ishlari borki bular. O'zini kimlar deb biladi bilmayman. Bizni ishki vazirligimiz, ichki nimalarimiz, prokurorlarimiz qayerga qarayapti? Biz mana shuncha vaqtdan beri murojaat qilyapmiz. Nima uchun biz bilan o'rganmaydi? Hamma joyda qonun birday. Hamma joyda qonun birday bo'lgandan keyin biz mana shu murojaat qilganimizdan keyin bizning masalamiz nima uchun o'rganib chiqmayapti? Nima uchun ko'z yumyapti? Men so'rab qolar edim, hurmatli prezidentim, hammaga qonun birday, hammani kelib mana shu qilgan ishlarini, jinoyatlarini bizni mana shu odam o'rniga ko'rmagani, shunchalik g'ururimizga bizni oyoq osti qilganlariga chora ko'rishlarisi nima bo'layotgan bo'lsa, hammasini men aytib o'tdaman, men hamma joyga gapimga javob beraman. Ha, Asadov ergashayaptiki, bunga shu bugun meni ahvolim, mana shu bugun men bo'lyapti, onam kasal deb aytganman. O'z xayoli, o'z nimasi bilan yozgan mana shu arizani yozib chiqqan kecha. Kecha mana shu yozib chiqqanki, Aziza, men o'zimni yo'q qilaman, yo'q osaman, men bulardan qutula olmayapman deydi. Men aytdim, shoshmay turgin, sabr qil, o'zingga kelib olgin. Nima uchun har bittasini sassiq gapiga sen chidashing kerak? Ha, ularga ham xudo bordi, xudo bas kelmasa bularga bandasi bas kelolmas ekan. Insof bormi, vijdon bormi? Nima qilasan birovni qizini, birovni farzandini g'ururiga tegadigan gapni gapirishga? Hurmatli o'rtoqlar, menga qaraysizlar. Chunki nima deydi, men chidab turolmayapman, nohaqlikka umuman chidab turolmayapman. Ha, ishlayapsan, hamma nimani egasi ekansan. Kelgin, o'rgangin, tashla odamingni,
kelib hamma joyda o'qilgani o'rganib, hamma nimaga bir ko'zda ko'rib bizlarga haqqimizni ajratib berishga bizga haqqimiz bordi, biz so'rayapmiz. O'shani o'rganib bizlarga chora ko'rib berishlaringizni so'rab qolaman. Asadov ergashdi, meni ustimdan o'g'irlab oborib tiqib yashirgan bog'chamlar sizlar. O'g'irlab oborib tiqqan. Men rasmga chiqarganman, menga aytyapti sutka. Ha, bir marta sutka chiqqansa, ikkinchi marta ham sutka chiqaver. Men qayerga bo'lsa boraman. Men qaytish yo'q. Sutka borasanmi, boshqa joyga borasanmi, o'zing oborib qamasdan tashlaysanmi, farqi yo'q. Men ham nima qilsam qilaman. Nima? Sektor xayrlar, meni uyimga 27-si kuni odam tashlayapti. Sizni deyapti, hokimiyat chaqiryapti. Men kerak bo'lsam uydaman. Nima gap bo'lsa men eshitaman, uyga kasal onam bor dedim. Keyin bu qiz menga telefon qilyapti, kelmaysanmi? Nima uchun? Xalq qo'shnilar deyapti. Mana shu sudlanib chiqqan ikkita ayol, ha, xo'p, ularga kim qo'yibdi sana sud qilib bularni? Mana shu shunchalik buni sana sud qilib, kirdikorlarini, yo mana shunaqa nimalarini, yomon yo'lga kirib, yo bu havas qilmaganda ochib tashlashgan. Bizi prokurorimiz. Shunchalar. O'shanga keyin mana hokimimiz kreslaga o'tiribdi. Xo'p, shularga bo'shatib bersin. Mana shu sudlanganlarga bo'shatib bersin. Kim qo'yibdi ularga gapirishdi. Nima haqqi bor birovning nafsiyatiga tegishga? Mana raisni, mana be'e'tiborsizligida, haydi va dilaromda be'e'tiborsizlikka. Xo'p, biz aytgan bo'lsak, ko'zimiz ko'rib, quloqimiz eshitgan narsani chiq. Buni mana bu meni oldimga kelganda men aytdim bunga, borma, men uyda bo'laman. Oldimga hammalaring kel. Meni uyimdan chiqqan bo'lsak, men uyimni oldidan men kim kelsa o'zim javob beraman deb bu opaga ham aytganman, bunga ham aytganman. Gapiringlar. Gapiringlar. Aytdim. Mahalla yaxshi ishlaganda, mana shunday mahalla yaxshi ishlaganda hech qachon bunaqa buzuq ham ko'paymas edi. Bunday tug'ilishlar ham ko'paymas edi. Ichkiliklar ham kam bo'lar edi. Bir korxona so'rab, bir muomlasini to'g'irdasin deb murojaat qilgan edik. Lekin bizni yomon ko'rib qolib, mahallachiga odam yig'ib olib, samosud qilishi nima bo'la edi bularda? Nima bu hokim yo'qmi? Bobam hokim bobamiz yo'qmi? Anna mana ular vazirliklar yo'qmi bizga? Bizning vazirliklar yo'qmi? Bularda qonunda yozilgan, haqiqatan ham qaysi qonunda yozilgan? Bizlarni o'zlaricha sud qilishgan. Samosud qilish. Samosud qilib o'tiribdi bizlardan deb olib kelishib. Bizlarda masalan samosud qilishni keragi yo'q. Bularda o'zlaricha o'zlari bizga hukm ham chiqaradi, endamasa har balo qilar ekan bular. Lekin qayerdan uncha odam topib kelgan qarshi qayrab, bizni shu yerda ikkalamizni ancha sud qilib, ro'sani qilib chiqib, keyin chiqib ketdik. Hokim ham kerak emas ekan bularga. O'zlariga o'xshagan mana shu hayit va dilaromda o'zlarini ham tavog'i. O'shalarning qo'shnilari qiziqlik joyi bordir. O'shalardan manfaatdordir, balki pul olgandir, jaraq-jaraq birovning eri bor. Blackday nima deydi? Deydi bir eri bor, na uni bor-ku, uni yurib turishini aytsa bilmayman, uni nimasini borib bu Hayit va Dilorom borib oxlayapti. Bizga aytib nima qilgan bo'lsak, balki til qisiqli joyi bor. Mana Klarani qolgan yana sudlanganlarni avval sama sud qilmasdan avval o'zlaringni bilinglar. O'zlaringda sal yig'ishtirib olinglar. Bizlar chiqargan bo'lsak, o'zimizni o'ylab yo, buni o'ylab, masalan, men chiqarmaganman, xavas qilib. Chiqargan bo'lsam, asfaltni kirgizganman, yo'llarimni kirgizganman, suv, gaz, svetlarni kirgizganman. Men o'zimni o'ylamaganman. Haqiqatan, lekin birinchi boshlanish. Haqiqatni o'ylab chiqqanmiz. Haqiqatni o'ylab chiqqanmiz. Birinchi o'rinda chiqqan bo'lsam, men arizalarimga javob bermaganim, ko'z yumganligi uchun Fotimani, Fotima Mumani chora ko'rmaganlarini men so'raganman, tepadan odam tashlab o'rganmay. Nima uchun shu vaqtgacha mendan bir og'iz so'ramay qanchadan-qancha yozgan xatlarimni bular yopib olyapti. Men tushunmayapman. Bular bir to'rtta odamni chaqirib olib, meni samosud qilsa, bu prokurorda, hokimda anani nima keragi bor? Bular mening chorim, meni umuman samosud qilyapti. Bir to'rtta odamni chaqirib olib, o'ziga o'xshaganlarni Asadov ergashakan. Men nafsoniyatimga tegyapti, to'yib ketyapman, charchab ketyapman hayotdan. Men shunday qilaversam, hozir o'zimga shunday xat yozaman, dagin o'zimni yoqib beraman, o'zim o'ldiraman. Men charchadim, hayotdan to'yib bo'ldim. Umuman bu narsa faqat shu yerda ko'rilar ekan, hech qachon tepadagilar tekshirmas ekan. Faqat mana shular tekshirib o'tiversa, iltimos sizlarda biz tepadagilar tekshirib kelsin mana yerga. Xo'p, bizlarni shunchalik aybdor qilib, biz ustimizdan kulib nima qilayotgan bo'lsa, nima deydi? Prokuror, shu nima hokim bo'lamiz, qayerga qarayapti? Nima uchun bularni
to'rtta odam shu sudlangan, ikkitasi sudlangan, ikkita ayol sudlangan, samosud qilib chiqqaniga, bularni shunchalik ta'ziya nima o'tkazganiga, nima haqqi borki bularni shunchalik oyoq osti qilgani. Keyin g'ururiga tekkan deb aytganim uchun men o'zim tekkanman, birinchi o'zim boshlaganman. O'sha Asadov Ergashakaga ko'zini kattaroq ochib olishini so'rayman. Xo'p, meni sudga boraman dedi, kutaman men, shuni kutyapman. Sudga borishingiz kerakmi, boraman. Hurmatli prezidentimiz, masalan bizlar shuncha chiqqan anomiz bo'yicha hech qayerdan hech qanday chora ko'rilmayapti. O'shaning uchun sizlardan iltimos qilardik, bular o'zlaricha hamma narsani hal qilyapti. Bu yerda buzuq bormi, boshqa bormi, hech qanday tarbiyaviy ishlarga, hamma har qanday ishlar qilyapti, hech kimga e'tibor bermayapti. Shundaylarga kelib o'zlaringiz keskin chora ko'rishlaringizni so'raymiz. Mana bizni shuncha oyoq osti qilib xo'rlayapti. Saytabatda jo'g'ilar degan otlar qo'yib olgan, bizni ustimizdan masxara qilib kulishyapti. Fohishalarni ko'payib ketishiga, yoshlarni buzilib ketishiga ko'proq mana shular sababchi bo'lyapti. Qaytib Dilorom, Fotima momo, Asadov Ergash ko'zlarini kattaroq ochib, yaxshi sidqi dildan ishlasa, mana shu ish bo'lmas edi. Bizi mana shu maqsadimiz shu, oqilona o'rganishni so'radik tepadagi o'tirganlarga.